Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turganlaringdek, ko'chma hammom yasash jarayonlari ketyapti, akalar. Mana shu tumaloqlisi bo'lyapti. Bunisi mana размер iga keladigan bo'lsak, 3 ga 1.70lik bo'ladi. Xonalarni ko'rsatamiz. Yo bismillah. Yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'yasizlar, akalar. Mana bu раздевалка si. Bunisi mana ichki yuvinish xonasi bo'ladi. Mana ko'rishlaring mumkin. Заказ bo'yicha mana центральный suv kelgan. Shu yerda mana shunday bo'lib, mana kir mashinalarimiz, раковина, hamma yo'g'imiz mana. Kir mashinalaringni aytasizlar, mana avtomat avtomatmi, jo'nlasang jo'nla, suvini moslab beramiz. Nima qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Aristonimiz 50 talik bo'ladi, akalar. Real bo'ladi mana. Ichki salonlarni ko'rsatib o'tamiz, akalar. Yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'yasizlar. Qaytarib o'taman, buni размер i 3 ga 1.70lik bo'ladi. Ikkita xonali bu mana. Hozir narigisini ko'rsatib o'tamiz. U narigisi, akalar, 3 ga 2 bo'ladi. Buni ichida hojatxonasi va yuvinish xonalari отдельно отдельно bo'lib joylashtirilgan. Bu ham mana Vitix isitgichlargacha bor. Ko'rishlaring mumkin, mana Aristonlar olib kelib qo'yilgan, yilt yangi. Bunisi esa hammomimiz bo'ladi, akalar, mana. Bunisi esa hojatxonaga moslangan, mana Aristonni коробка lari hamma yo'g'i yangi, mana вешалка lar, свет larimiz отдельно отдельно. Bular olinadi, yechiladi barisi. Aristonlar ham, раковина ham olinib, yechilib taxlanadi. Vitix pechkalarimiz bor, qishga isitadi, yozga muzlatadi, akalar. Yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'yasizlar. Mana bu yoqda mana yasash jarayonlari ketyapti. Profillarga kelgan bo'lsak, 6 ga 4lik. Mana 4 ga 4dan ichki reykalar qilib qo'yiladi. Bunisi hojatxona bo'lyapti. Mana bu yerda ham o'zimizni qishloqqa hojatxona, ikki xonali, ayollarga va erkaklarniki заказ berilgan, shularni yasab nima qilyapmiz. Hammomlarimiz yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'yamiz. Kimga qanday hammom, hojatxona, do'kon, nimaga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, yasab manzillaringga yetkazib beramiz. Доставка sini kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.